Assalomu alaykum. Bilim geçen qoq aziz o'quvchilar va hurmatli ota-onalar. Navbatdagi ona tili darsimizga tayyormisiz? O'quv qurollaringizni hozirlab olgan bo'lsangiz, darsimizni boshlaymiz. Bugun darsda sizlar bilan 2-chi darajali bo'lakli gaplar mavzusi bilan tanishamiz va dars jarayonida bir qancha mashqlarni bajaramiz. Topshiriqlarni bajarib, albatta bilimimizni oshiramiz. Undan oldin esa sizga mustaqil bajarish uchun berilgan vazifani tekshirib olsak. Aziz o'quvchilar, sizga mustaqil topshiriq qilib, darsligingizdagi 328-chi mashq berilgan. Matndagi gaplarni qanday ohang bilan o'qiladi? Nima uchun? Aziz o'quvchilar, keling sizlar bilan matndagi gaplarni o'qib chiqamiz. Tog'lar yozda garmselning yo'lini to'sadi. Ular issiq shamolni o'tkazmaydi. Bunday joylarda o'simliklar yaxshi o'sadi. Bolajonlar, hozirgi o'qigan gaplarimizning barchasi ifoda maqsadiga ko'ra qanday gaplar? Juda ham to'g'ri, ularning barchasi darak gaplar. Bolajonlar, darak gaplarni biz o'qiyotganimizda albatta tinch ohangda o'qiymiz, to'g'rimi? Va gapning oxiriga kelib ovozimiz pasayadi. Siz berilgan gaplarni daftaringizga ko'chirdingiz va ega va kesimning tagiga tegishli chizdingiz. To'g'rimi? Keling, endi chizganlaringizni solishtirib oling. Tog'lar yozda garmselning yo'lini to'sadi. Demak, gapimiz nimalar haqida ekan? Tog'lar haqida ekan. Tog'lar gapning egasi. Tog'lar nima qiladi? Ular to'sadi. Gapning kesimi hisoblanadi. Ular issiq shamolni o'tkazmaydi. Nima qilmaydi? O'tkazmaydi. Bolajonlar, bu gapning kesimi hisoblanadi. Ular esa gapning egasi. Bunday joylarda o'simliklar yaxshi o'sadi. Gapimiz o'simliklar haqida. U gapning egasi sanaladi. O'simliklar nima qiladi? O'simliklar o'sadi. Gapning kesimi. Agar siz ham berilgan gaplarni daftaringizga xatosiz ko'chirgan bo'lsangiz, ega va kesimini tegishlicha belgilagan bo'lsangiz, bolajonlar, siz berilgan mustaqil topshiriqni to'g'ri bajargansiz. Sizga ofarin. Endi keling, bolajonlar, ekranga diqqat qiling. Anvar o'qidi. Biz sizlar bilan gapni o'qidik. Gapning egasi Anvar. O'qidi esa gapning kesimi hisoblanadi. Bolajonlar, keling endi mana shu gapda mazmun yanada aniqroq bo'lishi uchun ularni so'zlar bilan boyitib aytamiz. Gapni o'qing. Anvar jonivorlar haqida qiziq hikoya o'qidi. Demak, gapimizning egasi Anvar edi. Kesimi esa o'qidi. Aziz o'quvchilar, biz gapning mazmunini yanada aniqroq tushunishimiz uchun bizga jonivorlar haqida qiziq hikoya so'zlari yordam berdi. Bu so'zlarimiz bolajonlar 2-chi darajali bo'laklar hisoblanadi. Demak, gapning asosiy mazmunini bosh bo'laklardan anglash mumkin. Gapdagi fikr yana ham to'liqroq bo'lishi uchun boshqa so'zlarni ham ishtirok ettiramiz. Bunday so'zlar 2-darajali bo'laklar hisoblanadi. Bular odatda
bosh bo'laklar bilan bog'lanib, gapning mazmunini to'ldiradi. Keling sizlar bilan bolajonlar ijodiy diktant yozamiz. Sizga gaplar berilgan. Bu gaplarimiz faqatgina ega va kesimdan iborat. Bolajonlar, siz uning mazmunini yanada to'ldirib, ikkinchi darajali bo'laklar, ya'ni so'zlarni qo'shib yozishingiz kerak. Sizga topshiriq tushunarli bo'ldimi? Birinchi gapga e'tiboringizni qarating. Bahor keldi. Uni yana to'ldirib, gap holatda yozamiz. Maysalar ko'kardi. Gullar ochildi. Yozishga ulguryapsizmi? Juda yaxshi. Daraxtlar chiqardi. Bolajonlar, men ham sizga mana shu gaplarni to'ldirib, chiroyli gaplar tuzib kelganman. Agar sizning ham gaplaringiz shu tartibda tuzilgan bo'lsa, siz berilgan topshiriqni to'g'ri bajargansiz. Keling, gaplarni birgalikda o'qib chiqamiz. O'lkamizga bahor fasli kirib keldi. Atrofda yam yashil maysalar ko'kardi. Chiroyli gullar ochildi. Daraxtlar kurtak chiqardi. Aziz o'quvchilar, gaplarimizdagi ma'no yana ham to'liqroq, yana ham chiroyliroq bo'ldi. Unga bizga nimalar yordam berdi? To'g'ri, ikkinchi darajali bo'lakli so'zlar yordam berdi. Bolajonlar, demak, siz ham shunday gaplar tuzgan bo'lsangiz, sizga ofarin. Endi esa husnixat daqiqasi. Yaxshilik yo'lida qilingan mehnat yerda qolmaydi. Berilgan gapni daftaringizga husnixat qoidalariga amal qilgan holda yozing. Chiroyli yoz, yozsang xat, bu ham error zo'r san'at. Aziz o'quvchilar, doimo bir-biringizga yaxshilik qiling. Yaxshilik qilgan hech qachon yerda qolmaydi. Uning murodi, maqsadi doimo amalga oshadi. Keling aziz o'quvchilar, endi e'tiborimizni darsligimizdagi mashqqa qaratsak. Darsligingizdagi 329-chi mashq. Hikmatlarni o'qing. Gaplar qanday mazmun bildiryapti? Keling sizlar bilan hikmatlarni o'qiymiz. Siz ilmli kishilarni ulug'lang. Siz rostgo'y bo'ling. Siz noma'qul so'zni so'zlamang. Mard to'g'ri va haq gapni gapiradi. Bolajonlar, bu o'qigan hikmatlarimiz mazmun jihatdan qanday gap turiga kiradi? Barakalla. Bu o'qigan gaplarimiz buyruq gapdir. Bolajonlar, berilgan hikmatlarni daftaringizga ko'chiring. So'roqlar yordamida gapning kesimi, egasi va ikkinchi darajali bo'laklarini aniqlab, tagiga chizing. Yozib bo'ldingizmi? Barakalla. Keling endi sizlar bilan gapning egasi, kesimi va ikkinchi darajali bo'laklarini aniqlaymiz. Siz ilmli kishilarni ulug'lang. Gapimiz kim haqida? Siz haqida ekan. Demak, nima qiling? Ulug'lang. Qolgan so'zlarimiz esa ikkinchi darajali bo'laklar hisoblanadi. İkinci gapga e'tiboringizni qarating.
Siz rostgo'y bo'ling. Gapning egasi siz. Kesimi esa to'g'ri aytdingiz. Bo'ling. Rostgo'y so'zi esa barakalla. İkinci darajali bo'lak hisoblanadi. Siz noma'qul so'zni so'zlamang. Gapning egasi siz. Sözlemen ise gapning kesimi hisoblanadi. Noma'qul so'zni ise ikkinchi darajali bo'lak hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, 3-chi gapda berilgan ega va kesimni qani o'zingiz tezda mustaqil topishga harakat qiling. Topib bo'ldingizmi? Endi tekshirib oling. Gapning egasi Mart. Bolajonlar kesimi esa gapiradi. To'g'ri va haq gapni esa bolajonlar ikkinchi darajali bo'lak. Agar siz ham shunday qilib belgilagan bo'lsangiz, berilgan topshiriqni to'g'ri bajargansiz. Aziz o'quvchilar, keling endi sizlar bilan e'tiborimizni 330-mashqqa qaratamiz va berilishini o'qiymiz. Shartli belgilarga mos keladigan gaplarni topib yozing. Birinchi shartli belgiga e'tiboringizni qarating. Unga mos bo'lgan gaplarni topishimiz kerak. Sizlarga men o'zimning fikrimni aytmoqchiman. Kecha majlisda Akmal, Ikrom qatnashdi. Konstitutsiyamiz necha bobdan iborat? Kabi gaplar berilgan. Demak, biz aynan birinchi chizmaga mos kelgan gapni topishimiz kerak. Aziz o'quvchilar, chizmaga e'tibor bilan qarang. Avval ega, keyin esa ikkinchi darajali bo'lak hamda oxirida kesim joylashgan ekan. Gapning oxiriga esa to'g'ri so'roq belgisi qo'yilgan ekan. Demak, bolajonlar, bu gapimiz to'g'ri. Konstitutsiyamiz necha bobdan iborat degan shartli belgiga mos kelar ekan. Bolajonlar, ikkinchi shartli belgiga e'tiboringizni qarating. Demak, ega hamda ikkinchi darajali bo'laklar kesim va gapning oxiriga nuqta qo'yilgan. Gapning egasini topishga harakat qiling. Qaysi gapga mos kelar ekan bu berilgan shartli belgilar? To'g'ri aziz o'quvchilar. Men o'zimning fikrimni aytmoqchiman. Demak, men gapning egasi, aytmoqchiman gapning kesimi, o'zimning fikrimni esa ikkinchi darajali bo'lak ekan. 3-chi shartli belgilarga e'tiboringizni qarating. Gapimiz ikkinchi darajali bo'laklar bilan boshlanar ekan. Keyin esa egalar uyushib kelgan ekan. Bolajonlar, gapning oxiri esa kesim joylashgan ekan. Bu gapimiz e'tibor bilan qarasangiz, kecha majlisda Akmal, Ikrom qatnashdi. Berilgan gaplarni daftaringizga chiroyli yozuv asosida ko'chiring. Shartli belgilar asosida, ya'ni egasi, kesimi va ikkinchi darajali bo'laklarning ostiga chizib qo'ying. Chizib bo'ldingizmi? Juda yaxshi. Bolajonlar, e'tiboringizni ekranga qarating. Biz sizlar bilan yozgan gapimiz bittasi konstitutsiyamiz haqida edi. Keling sizlar bilan Konstitutsiya davlatning asosiy qonuni. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 12-chaqiriq. O'zbekiston Respublikasi Oliy Kengashining 11-chi sessiyasida 1992 yil 8-dekabrda qabul qilingan. O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyasi muqaddima 6 bo'lim, 26 bob, 128 moddadan iborat ekanligini berilgan lavhadan bilib oldik. Bolajonlar,
Buni doimo yodingizda saqlang. Endi sizlar bilan keling o'ylab ko'ring, o'yinni o'tkazamiz. Bolajonlar, sizga shartli belgilar berilgan. Shartli belgilarga e'tiboringizni qarating. Demak, biz gapimizni ikkinchi darajali bo'lakdan ega va kesimdan hosil qilar ekamiz. Gapda nechta so'z bo'lish kerak ekan? 3ta so'z bo'lish kerak ekan. Keling, mana shu berilgan shartli belgilar asosida gap tuzamiz. Birinchi gapni sizga o'qib beraman. Chiroyli gullar ochildi. Keyingi gaplarni tuzishga harakat qiling. Barakalla aziz o'quvchilar. Kecha yomg'ir yog'di. Gapning egasi yomg'ir. Kecha esa ikkinchi darajali bo'lak. Osmonda kamalak ko'rindi. Juda ham to'g'ri. Bolajonlar, tuzgan gaplaringiz berilgan shartli belgilar asosida. Ikkinchi shartli belgiga e'tiboringizni qarating. Demak, bolajonlar, gapimiz ega, ikkinchi darajali bo'lak hamda kesimdan iborat bo'lishi kerak va gapimiz so'roq gap bo'lishi kerak. E'tibor berdingizmi? Qani, tayyormisiz gaplarni tuzishga? Juda ham to'g'ri. Akmal, kitobingni o'qidingmi? Sen to'garakka bordingmi? Avtobus yo'lga tushdimi? Demak, bolajonlar, biz tuzgan gaplarimiz berilgan shartli belgilar asosida. Keyingi shartli belgilarga e'tiboringizni qarating. Demak, gapimiz nechta so'zdan iborat bo'lishi kerak ekan? 4ta so'zdan iborat bo'lishi kerak ekan. Qani, gaplar tuzishga harakat qilamiz. Barakalla. Kecha bolalar teatrga bordilar. Gapning egasi bolalar, kesimi esa bordilar. Kecha va teatrga so'zlari esa ikkinchi darajali bo'laklar ekan. Ular gapni to'ldirib keldi. Mevali daraxtlar hosil berdi. Juda ham to'g'ri. Qop-qora bulutlar osmonni qopladi. Demak, gapning egasi bulutlar, qopladi kesimi hisoblanadi. Qop-qora hamda osmonni so'zlari esa ikkinchi darajali bo'laklar. Aziz o'quvchilar, keling endi sizlar bilan bugungi darsda qanday mavzu bilan tanishdik? Nimalarni bilib oldik? Shu haqda ozgina suhbatlashsak. Bolajonlar, bugun ona tili darsida qanday mavzu bilan tanishdik? To'g'ri. Bugun darsda ikkinchi darajali bo'lakli gaplar mavzusi bilan tanishdik. Dars jarayonida nimalarni bajardik? To'g'ri, aziz o'quvchilar. Dars jarayonida ijodiy diktant yozdik. Darslikdagi mashqlarni bajardik. Hamda sxema asosida gaplar tuzdik. Darsimiz juda ham maroqli o'tdi. Siz bugun ko'p mehnat qildingiz va ko'plab bilimga ega bo'ldingiz. Aziz o'quvchilar, menga aytingchi, gapning kesimi yoki egasiga bog'lanib kelgan bo'laklar qanday nomlanadi? To'g'ri, aziz o'quvchilar. Gapning kesimi yoki egasiga bog'lanib kelgan bo'laklar ikkinchi darajali bo'laklar deb ataladi. Keling, e'tiborimizni mustaqil topshiriqqa qaratsak. Darsligingizdagi 331-chi mashq. Matndagi savollarga javob bering. Gaplarni mazmuniga mos ohangda o'qing. Gullar kun bo'yi quyoshning nurlaridan oziqlanadi. Gullar kechasi ko'zlarini yummaydi. Gullar quyoshsiz o'smaydi. Ular ham tunda ishlamaydi. Aytingchi, gullar tunda uxlaydimi yoki yo'qmi? Aziz o'quvchilar, berilgan
matnni daftaringizga ko'chiring. Gaplardagi ikkinchi darajali bo'laklarni tushirib, matnni qayta o'qing. Gapning mazmunida qanday o'zgarish yuz berganligi haqida o'ylab ko'ring. Bolajonlar, shu bilan ona tili darsimizni yakunlaymiz. Keyingi darslarda efir orqali ko'rishguncha, xayr, sog' omon bo'ling. Assalomu alaykum. Mening bilimga chanqoq aziz o'quvchilarim. Barchangiz sog' omonmisiz? Navbatdagi matematika darsimizga tayyormisiz? O'quv qurollaringizni hozirlab olgan bo'lsangiz, biz 4-sinflarda matematika darsini boshlaymiz. Bugun darsda sizlar bilan berilgan yoyilmadan ko'pyoqni topish mavzusi bilan tanishamiz. Undan oldin esa sizga berilgan mustaqil topshiriqni qay darajada bajarganligingizni tekshirib olsak. Bolajonlar, sizga mustaqil topshiriq qilib, darsligingizdagi 173-chi bet 5-chi topshiriq berilgan. Siz bu topshiriq asosida 3ta ko'p burchak chizishingiz kerak edi. Birinchi ko'p burchakning 3ta, ikkinchisining 4ta, uchinchisining esa 5ta burchagi bo'lsin. Bolajonlar, siz birinchi qanday ko'p burchakni chizdingiz? 3 burchakni, to'g'ri. İkinci 4ta burchagi bo'lgan shaklimiz to'g'ri 4 burchak. Yana siz 4 burchak, kvadrat kabi shakllarni chizgan bo'lishingiz mumkin edi. Va 5ta burchagi bor bo'lgan shaklimiz bu 5 burchak edi. Agar siz ham shunday shakllarni chizgan bo'lsangiz, berilgan topshiriqni to'g'ri bajargansiz. Endi e'tiboringizni 6-chi masalaga qarating. Masalaning shartini o'qiymiz. Yengil avtomobil yo'lda 4 soat bo'ldi va 240 km masofani bosib o'tdi. Yuk mashinasi yo'lda 3 soat bo'ldi va 120 km masofani bosib o'tdi. Yengil avtomobilning tezligi yuk mashinasining tezligidan qancha ortiq? Bolajonlar, siz bu masalani yechishda qiynalmadingizmi? Unga qisqa shartini ham tuzib oldingizmi? Juda ham yaxshi. Keling, bajargan ishingizni tekshirib olsangiz. Bizga ma'lum bo'lgan narsa, yengil avtomobil 4 soatda 240 km masofani bosib o'tgani. Yuk mashinasi esa 3 soatda 120 km masofani bosib o'tgani. Siz topishingiz kerak bo'lgani esa yengil avtomobilning tezligi yuk mashinasining tezligidan qancha ortiqligini topish. Buning uchun bajargan ishlaringizni tekshirib oling. Birinchi navbatda 240 va 4 ning bo'linmasi 60 km/soat, ya'ni yengil avtomobilning tezligini topib olgansiz. İkincisi ise 120 va 3 ning bo'linmasi 40 km/soat. Yuk mashinasi 1 soatda qanday tezlik bilan harakatlanayotganligini aniqladingiz va 3-chi qilgan ishingiz 60 va 40 ning ayirmasi 20 km/soat. Bu yengil avtomobilning tezligi yuk mashinasining tezligidan qancha ortiqligini ko'rsatyapti. Demak, masalaning javobi yengil avtomobilning tezligi yuk mashinasining tezligidan 20 km/soat ortiq ekan. Aziz o'quvchilar, agar siz ham masalani shunday tartibda bajargan bo'lsangiz, berilgan mustaqil topshiriqni to'g'ri yechgansiz. Sizga ofarin. Endi ekranga e'tiboringizni qarating. Egallagan bilimlaringizni tekshirib oling va esga oling. Bolajonlar, menga aytingchi, geometrik shakllar ning qanday turlari bor? To'g'ri bolajonlar, geometrik shakllarimiz yassi shakllar hamda fazoviy shakllarga bo'linadi. Yassi shakllarga misollar keltiring. To'g'ri bolajonlar, ularga biz 3 burchak,
to'rt burchak, kvadrat, to'g'ri to'rt burchak, doira, besh burchak, olti burchak kabi yassi shakllarni keltirishimiz mumkin. Ularning yuzasi tekislikda yotadi. Agar biz uch burchakni kaftimiz orasiga qo'ysak, biz uch burchakni kaftimiz orasiga yashiringanligini ko'ramiz. Bundan biz uch burchak yassi shakl ekanligini aniqladik. Bolajonlar, fazoviy shakllarga esa silindr, paralelepiped, piramida, shar, kub, konus kabi shakllarimiz fazoviy shakllarga misol bo'ladi. Bolajonlar, ularning butun sirti tekislikda yotmaydi. Ayrim qismi tekislikda, qolgan qismi esa fazoda bo'lganligi uchun biz ularni fazoviy shakllarga kiritamiz. Endi bolajonlar, ekranga e'tibor bilan qarang. Berilgan yoyilmadan biz qanday shakllar hosil qilishimizni aniqlab olamiz. Bolajonlar, fazoviy shakllar yassi shakllardan tashkil topgan. Berilgan birinchi yoyilmamiz bolajonlar to'g'ri to'rt burchaklardan iborat. Va mana shu yoyilmani yig'adigan bo'lsak, bizda paralelepiped hosil bo'ladi. Ikkinchi yoyilmaga e'tiboringizni qarating. Bu yoyilmani yig'ganimizda bizda silindr hosil bo'ldi. Uchinchi yoyilmadan biz kubni hosil qila olamiz va to'rtinchi yoyilmadan juda ham to'g'ri biz sizlar bilan piramidani hosil qila oldik. Bolajonlar, mana shu egallagan bilimlarimiz bugun sizlarga dars jarayonida as qotadi. Keling endi darslikdagi topshiriqlarni bajarsak. Bolajonlar, darsligingizdagi 173-bet birinchi topshiriqqa e'tiboringizni qarating. Berilishini o'qiymiz. Berilgan yoyilmadan yasash mumkin bo'lgan shaklni toping. Sizga yoyilma berilgan. Mana shu yoyilmadan 1-chi, 2-chi, 3-chi va 4-chi shaklning qaysi birini yasashimiz mumkin? O'ylab ko'ring. Fikrlaringizni eshityapman. Siz to'g'ri fikr bildirdingiz. Barakalla. Berilgan yoyilmadan biz 1-chi raqam ostidagi shaklni yasashimiz mumkin. Bolajonlar, siz bu topshiriqni to'g'ri topdingiz. Endi e'tiboringizni ikkinchi topshiriqqa qaratsangiz. Har bir qog'oz fanarcha qanday shakllardan yelimlangan? Birinchi fanarchaga e'tiboringizni qarating. U qanday fazoviy shakllardan tashkil topgan? To'g'ri aytdingiz. U silindrdan tashkil topgan. Silindrimiz esa to'g'ri to'rt burchak va doiradan iborat ekan. Ikkinchi shaklga e'tiboringizni qarating. Bu berilgan fanarchamiz qanday shakllardan tashkil topgan? Javobingizni eshityapman. To'g'ri. Ko'k rangdagisi kub. Kubimiz bolajonlar kvadratlardan tashkil topgan. Ikkinchi shaklimiz esa piramida deb aytdingiz. Bolajonlar, siz to'g'ri javob berdingiz. 3-chi fanarchaga e'tiboringizni qarating. Fikringiz juda ham to'g'ri bolajonlar. Berilgan fanarchamizning usti ham, osti ham piramidadan iborat ekan. Keyingi fanarcha qanday shakllardan yelimlangan? Barakalla. Keyingi fanarchamiz silindr hamda konusdan iborat ekan. Siz bu topshiriqni to'g'ri bajardingiz. Barakalla aziz o'quvchilar. Keling bolajonlar, endi darsligimizda berilgan misolga e'tiborimizni qaratsak. Sizga 3-chi misol berilgan. Siz berilgan misolni ustun shaklida yozib hisoblashingiz kerak.
Bolajonlar, qani tezda hisoblab ko'ring. Yozib bo'ldingizmi? Juda yaxshi. Keling endi, sizning tengdoshlaringiz ham bu misollarni yechishibdi. Anvar yechgan misolni tezda tekshirib olsak va o'zimizniki bilan solishtirib ko'rsak. Bolajonlar, misolni yechganimizda har doim avval biz natijada necha xonali son chiqishini aniqlashimiz kerak. Berilgan bo'linmada javobida necha xonali son chiqar ekan? 4 xonali son deb aytdingiz. To'g'ri bolajonlar. Keling endi Anvar ishlagan misolni tekshiramiz. 5 ning ichida 4 bitta. 1 va 4 ning ko'paytmasi 4. 5 va 4 ning ayirmasi 1. Yoniga 3 raqamini tushiramiz. 13 ning ichida 4 3ta. 3 va 4 ning ko'paytmasi 12. 13 va 12 ning ayirmasi 1. 1 ning yoniga 7 ni tushiramiz. 17 ning ichida 4 4ta. 4 va 4 ning ko'paytmasi 16. 17 va 16 ning ayirmasi 1. Yoniga 2 raqami tushadi. 12 ning ichida 4 3ta. 3 va 4 ning ayirmasi 12. 12 va 12 ning ayirmasi 0 va bo'linmada bizda 1343 chiqdi. Sizda ham xuddi shunday raqamlar chiqdimi? To'g'ri. Anvar bu berilgan misolni to'g'ri bajaribdi. Siz ham to'g'ri bajarganligingizga ishonaman. Keling endi sizlar bilan Bilolning ishlagan misolini ham tekshirib olsak va o'zimizniki bilan solishtirib ko'raylik. Bilol misolni to'g'ri bajaribdimi? Bolajonlar, Bilolning misolining javobida necha xonali son chiqadi? Barakalla. 5 xonali deb aytdingiz. Keling, misolning bajarish tartibini ko'rib chiqsak. 9 ning ichida 7 bitta. 1 va 7 ning ko'paytmasi 7. 9 va 7 ning ayirmasi 2. Yoniga 7 raqamini tushiramiz. 27 ning ichida 7 3ta. 3 va 7 ning ko'paytmasi 21. 27 va 21 ning ayirmasi 6. Yoniga 0 raqami tushadi. 60 soni hosil bo'ldi. 60 ning ichida 7 8ta. 8 va 7 ning ko'paytmasi 56. 60 va 56 ning ayirmasi 4. Yoniga 5 raqamini tushirdik va bizda 45 soni hosil bo'ldi. 45 ning ichida 7 6ta. 6 va 7 ning ko'paytmasi 42. 45 va 42 ning ayirmasi 3. Yoniga 5 raqamini tushirdik. 35 ning ichida 7 5. 5 va 7 ning ko'paytmasi 35. 35 va 35 ning ayirmasi 0. Agar siz ham berilgan bo'linmada 13865 deb yozgan bo'lsangiz, berilgan misolni to'g'ri bajargansiz. Bilol ham berilgan misolni to'g'ri bajaribdi. Aziz o'quvchilar, keling endi sizlar bilan Sardor bajargan misolni tekshirib ko'ramiz. 732415 va 5 ning bo'linmasi. Natijada nechi xonali son chiqadi? 6 xonali son chiqadi. Keling sizlar bilan tekshirib ko'rsak. 7 ning ichida 5 bitta. 1 va 5 ning ko'paytmasi 5. 7 va 5 ning ayirmasi 2. Yoniga 3 raqamini tushiramiz. 23 ning ichida 5 4ta. 4 va 5 ning ko'paytmasi 20. 23 va 20 ning ayirmasi 3. Yoniga 2 raqami tushdi. 32 ning ichida 5 6ta. 6 va 5 ning ko'paytmasi 30. 32 va 30 ning ayirmasi 2. Yoniga biz 4 raqamini tushiramiz. 24. 24 ning ichida 5 4ta.
4 va 5ning ko'paytmasi 20. 24 va 20 ning ayirmasi 4. Yoniga bir raqami tushdi. 41 ning ichida 5 8 ta. 8 va 5 ning ko'paytmasi 40. Ayirmasi esa 1 ga teng. Bolajonlar, yoniga 5 raqamini tushiramiz. 15 ning ichida 5 3 ta. 3 va 5 ning ko'paytmasi 15. 15 va 15 ning ayirmasi 0. Aziz o'quvchilar, Sardor ishlagan misolning javobi 146483 chiqdi. Sizda ham shunday javob chiqdimi? Juda ham yaxshi. Chunki siz bilimli o'quvchisiz va har bitta misolni to'g'ri yecha olasiz. Endi e'tiboringizni masalaga qarating. 173-bet, 4-masala. Masalaning shartini o'qiymiz. Geologlar 144 kilometr yo'l yurishdi. Ular dastlab 60 kilometr tezlik bilan 2 soat mashinada yurishdi. Keyin qolgan yo'lni 8 kilometr tezlik bilan otda bosib o'tishdi. Ular qancha vaqt otda yurishgan? Bolajonlar, berilgan masalada bizga ma'lum bo'lgan narsa geologlar bosib o'tgan masofa, ya'ni 144 kilometr. Ular avval mashinada yurishganligi ham ma'lum. Ular mashinada 2 soat 60 kilometr soat tezligida harakatlanishgan. Keyin qolgan masofani esa otda bosib o'tishgan. Otda esa bolajonlar, ular 8 kilometr tezlik bilan harakatlanishgan. Bolajonlar, masaladan topishimiz kerak bo'lgan narsa esa ular otda qancha vaqt yurishganligini aniqlash. Keling, masalaga qisqa shart tuzib olamiz. Bizga ma'lum bo'lgan narsa, mashinada 60 kilometr soat tezlik bilan 2 soat yurilgan. Otda esa 8 kilometr tezlik bilan qancha soat yurishganligini aniqlash. Jami masofa esa 144 kilometr. Bolajonlar, bu masalani yechishdan oldin o'ylab ko'rishimiz kerak. Mashinada 2 soat 60 kilometr bilan harakatlangan bo'lsa, ular qancha masofani bosib o'tadi? To'g'ri aytyapsiz. Demak, biz birinchi navbatda 60 va 2 ning ko'paytmasi 120 kilometr, ya'ni mashinada yurgan masofani aniqlash. Ikkinchi qiladigan ishimiz esa jami masofadan mashinada yurgan masofani ayirmasini topish. 144 va 120 ning ayirmasi 24 kilometr. Otda yurgan masofa. Bolajonlar, otda yurgan masofa ma'lum. Uning tezligi ma'lum. Qancha vaqt yurganligini aniqlay olamizmi? Barakalla. Buning uchun biz masofani tezlikka bo'lamiz. 24 va 8 ning bo'linmasi 3 soat. Bu otda yurgan vaqt. Javob, ular 3 soat otda yurishgan. Bolajonlar, sizga masala tushunarli bo'ldimi? Juda yaxshi. Keling endi bugungi darsimizga yakun yasaymiz. Bugun matematika darsida sizlar bilan qanday mavzu bilan tanishdik? To'g'ri, bugun matematika darsida berilgan yoyilmadan ko'pyoqni topish mavzusi bilan tanishib oldik. Bolajonlar, keling, egallagan bilimlarimiz asosida bolalar berilgan yoyilmadan qanday ko'pyoqni hosil qilganligini aniqlab olsak. E'tiboringizni qarating. Birinchi yoyilmadan qanday shaklni hosil qilishimiz mumkin? To'g'ri aytyapsiz. Biz piramidani hosil qilishimiz mumkin. Ikkinchi yoyilmadan biz qanday fazoviy shaklni hosil qila olamiz? To'g'ri bolajonlar, kub deb aytdingiz. Uchinchi yoyilmaga e'tiboringizni qarating. Bu yoyilmadan barakali silindrni hosil qila oldik.
Demak, siz bugungi mavzuni tushunib olibsiz. Endi e'tiboringiz mustaqil topshiriqda. Sizga mustaqil topshiriq qilib 174-bet 5-chi topshiriq berilgan. Bitta uchi bor bo'lgan fazoviy shaklning nomini yozing. 8ta uchi bo'lgan fazoviy shakllarning nomini yozing. Yoqlari 6ta bo'lgan fazoviy shakllarning nomini yozing. Birorta ham uchi bo'lmagan fazoviy shaklning nomini yozing. Bolajonlar, bu topshiriqni bajarganda albatta bugungi bilimlaringiz sizga yordam beradi. Endi e'tiboringiz 6-chi masalada. Sayyohlar kun bo'yi 22 kilometr yo'l yurishdi. Ular 3 soat 4 kilometr tezlik bilan yurishdi. Qolgan yo'lni 5 kilometr soat tezlik bilan o'tishdi. Sayyohlar necha soat yo'lda bo'lishgan? Bolajonlar, bu masalani yana bir bor o'qib chiqing. Mazmun mohiyatini tushunishga harakat qiling. Nima ma'lum, nima ma'lum emas, nimani topishingiz kerakligini aniqlab oling. Shunda siz masalani tezda va oson yecha olasiz. Bolajonlar, shu bilan matematika darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda efir orqali ko'rishguncha, xayr, sog' omon bo'ling. Здравствуйте, дорогие ребята и уважаемые взрослые! Начинаем урок русского языка в 4 классе. Тема сегодняшнего урока – моя родина – Узбекистан. Ребята, давайте с вами проверим, как вы выполнили самостоятельную работу. Вы должны были написать упражнение номер 3. Упражнение номер 3. Спишите предложение, используя слова в скобках в правильной форме. Ребята, читаем предложение и проверяем. В банке хранят деньги. По дороге едет автомобиль. В школе учатся ученики. В цирке показывают фокусы. В кафе кормят. На уроке ученики выполняют упражнения. На ферме трудятся фермеры. В ателье шьют одежду. Ребята, обратите внимание на выделенные слова. На какой вопрос они отвечают? Правильно, ребята. Они отвечают на вопрос «Где?». Где хранят деньги? В банке. Где едет автомобиль? По дороге. Где учатся ученики? В школе. Где показывают фокусы? В цирке. Где кормят? В кафе. Где ученики выполняют упражнения? На уроке. Где трудятся фермеры? На ферме. Где шьют одежду? В ателье. Следующее упражнение. Рассмотрите снимки. Скажите, какие места изображены на них. Придумайте предложение по рисункам. В предложениях используйте слова, отвечающие на вопрос «Где?». Это что, ребята? Это стадион. А это что? Это аэропорт. А это что? Это парк. А это что? Это колледж. Составляем предложение. Читаем все вместе. Ребята играют в футбол на стадионе. Где играют в футбол? На стадионе. Гостей из Индии встретили в аэропорту. Где встретили гостей из Индии? В аэропорту. Ребята весело провели время в парке. Где ребята весело провели время? В парке. Мой брат учится в колледже. Где учится мой брат? В колледже. Ребята, а пятое предложение вы, пожалуйста, придумайте сами.
Ребята, теперь мы с вами прочитаем предложения, которые отвечают на вопрос о ком, о чем. Читаем все вместе. Учитель рассказал об Италии. О чем рассказал учитель? Об Италии. Дедушка рассказал о войне. О чем рассказал дедушка? О войне. Мой друг говорил о футболе. О чем говорил мой друг? О футболе. Директор беседовал с детьми об учебе. О чем беседовал директор? Об учебе. Учитель рассказал легенду о Ширак. О ком учитель рассказал легенду? О Ширак. Дедушка рассказал о друзьях. О ком рассказал дедушка? О друзьях. Мой друг говорил о футболистах. О ком говорил мой друг? О футболистах. Директор беседовал о героях труда. О ком директор беседовал? О героях. Проверили свою домашнюю работу? Молодцы! Теперь переходим на новую тему. Как вы думаете, ребята, о чем мы с вами будем говорить сегодня на уроке? Правильно, мы сегодня будем говорить о нашей родине, об Узбекистане. Ребята, я вам предлагаю поиграть. А наша игра называется «Даты». Перед вами важные даты из истории нашего государства. Пожалуйста, ответьте мне на вопросы. О чем говорят эти даты? Вы готовы? Начинаем играть. 31 августа 1991 года. Следующая дата. 18 ноября 1991 года. 8 декабря 1992 года. 10 декабря 1992 года. Вы подумали? У вас готовы ответы? Давайте проверим, правильно ли вы отгадали. Итак, первая дата. 31 августа 1991 года. Независимость Узбекистана. В 1991 году, 31 августа, был объявлен о независимости Республики Узбекистан. Вторая дата. 18 ноября 1991 года. В этот день был принят флаг Узбекистана. 8 декабря 1992 года была принята Конституция Республики Узбекистан. И последняя дата. 10 декабря 1992 года. Правильно, ребята. Был принят гимн Республики Узбекистан. Ребята, давайте с вами познакомимся с новыми словами. Читаем все вместе. Впечатления. Впечатления. Таасуротляр. Граница. Граница. Чегара. Денежная единица. Денежная единица. Пульберлиге. Независимый. Независимый. Мустакль. Объявлен. Объявлен. Элон кленде. Свободный. Свободный. Эркен. Ребята,
после уроков обязательно перепишите эти слова в свои словарики и выучите их. Составьте с ними словосочетания и предложения. Запомните, ребята, грамматические формы существительных в предложном падеже с предлогами «в», «на», обозначающих место действия, отвечают на вопрос «где». Теперь, ребята, мы с вами вместе прочитаем упражнение номер 2. Читаем вместе со мной. Родина – это самое священное для человека место. Это место, где мы родились, где живут наши родители. Это первые детские впечатления. Это имена знакомых и друзей. Это наша история. Это прекрасные горы, красота рек и озер. В 1991 году, 31 августа, наша родина, Узбекистан, была объявлена свободной независимой страной. Узбекистан имеет свою конституцию, территорию, границу, государственный язык, денежную единицу и сильную армию. Ребята, теперь мы с вами вместе ответим на вопросы, которые даны после текста. Готовы отвечать? Молодцы! Читаем первый вопрос. Что вы понимаете под словом «родина»? Давайте на этот вопрос мы ответим предложением из текста. Родина – это самое священное для человека место. Это место, где мы родились, где живут наши родители. Это первые детские впечатления. Это имена знакомых и друзей. Это наша история. Это прекрасные горы, красота рек и озер. Переходим ко второму вопросу. Когда наша родина стала независимой? Я думаю, что на этот вопрос у вас всегда готов ответ. В 1991 году, 31 августа, наша родина Узбекистан была объявлена свободной независимой страной. Поэтому каждый год мы 1 сентября празднуем День независимости. Третий вопрос. Что вы еще можете рассказать о нашей родине? Отвечаем опять же предложениями из текста. Узбекистан имеет свою конституцию, территорию, границу, государственный язык, денежную единицу и сильную армию. Ребята, обратите внимание на эти картинки. Это все наша родина Узбекистан. В нашей родине есть высокие снежные горы. Есть красивая долина под названием Ферганская долина. Есть реки Амударья и Сырдарья. Есть много красивых озер, как озеро Урумгач. В нашей республике очень много красивых садов, а также много овощных и хлопковых полей. Мы гордимся нашей родиной. Наша родина самая красивая в мире. Ребята, мы с вами выполним упражнение номер 3. Составить предложение о родине, переставляя флажки местами. Давайте подумаем, как можно переставить флажки местами, чтобы получилось предложение. Думаем. Вы уже переставили флажки? Давайте проверим, правильно ли вы выполнили упражнение.
Читаем слоги. Моя, ки, на, бе, ди, уз, ро, стан. Вместе прочитаем предложение, которое у нас получилось. Моя родина – Узбекистан. Читаем следующее упражнение. Это непростое упражнение, это загадка. Здесь родился, живешь, уезжаешь, скучаешь. Как зовут это место, знаешь? Правильно, ребята, это родина. Следующее упражнение. Отгадайте ребус. Вы умеете отгадывать ребусы? Давайте я вам помогу. У нас буква R, затем цифра 1, и последней у нас стоит буква А. Догадались, какое слово получится? Давайте проверим. Родина. У нас буква R, затем слово 1 и буква А. Получилось слово «родина». Последнее упражнение сегодняшнего урока. Это стихотворение. Читаем все вместе. Обратите внимание на интонацию. Родины сады. Родины моей сады, каждодневные труды добрых рук сердец. Там всегда лучист восход, полновесен каждый плод, где народ творец. Это стихотворение написал известный узбекский поэт Раим Фархади. Ребята, сегодня мы с вами поговорили о нашей родине, об Узбекистане. Прочитали текст, ответили вопросы, отгадали загадки и ребусы. А теперь запишите самостоятельную работу. Вы должны написать упражнение номер 4 на странице 115. Выучить стихотворение на странице 115. А также выучить новые слова, составить с ними предложение. На этом наш урок подошел к концу. Всего доброго. До свидания.